Davom etamiz, davom etamiz. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresimizga ham mebellarimizni olib kelib oldik. Bugungi adresimiz Jizzax. Paxtakor Betonka tomoni Akmal Ikromovga olib kelganmiz mebelimizni. Mebelimiz mehmonxona uchun mo'ljallangan mebel. Mebelimiz rangida tanlovlar bor. Kumush, oq, tilla. Mana bu цвет i tilla emas bu. Shampan цвет i deb ataladi, hozirgi chiqqan. Bizni adres Jizzax shaharining o'zida, Orom bozor 55-magazin. Telefon nomerlarimiz 90 kodi 643 22 42 raqamiga qo'ng'iroq qilib, mana shu mebelingizdan kerak bizga desangiz, 2-3 kun davomida tayyorlab uyingizga yetkazib berishga harakat qilamiz. Mebel tayyor bo'lgandagi holatini ham ko'rsatib, razmerlari haqida aytib o'tishga harakat qilamiz. Bundan tashqari bizda mebelni bo'lib to'lash, 6 oygacha bo'lib to'lash variantlari ham bor. Mebelimizni tayyor bo'lgandagi holati. Endi razmerlar haqida qisqa-qisqa qilib aytib o'tishga harakat qilamiz. Razmeri 270, yonbosh uzunlik razmeri 270, balandligi 240. Uyga mo'ljal qilib olishni tavsiya qilamiz. Mebelimiz rangida tanlovlar bor. Ichki ko'rinishi. Mana bu polkalari. Polkani mana bunday dispa ham qilib bera olamiz. Orqasi ko'zgu. Mana bu o'rta holati. Nariga chekkani ko'rsatmaymiz bir xil sabab. Mana bu xohlovchilar uchun o'rtasini polka ham qilib beramiz. Bizni adres Jizzax shaharining o'zida. Biz bilan bog'lanish uchun 90 kodi 643 22 42 raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishingiz mumkin.